Assalomu alaykum savatdoshlar. Biz endi navbatdagi mush resimda ko'ringan shaklda torbatdan bilan ishlab boqamiz. Bu resimda qanday shaklga torbat chiqadigan vaqtda bu resimda üst qismiga eng üst qismiga 1 2 3 4 5 6 yani şu tertip bo'yicha turlar chiqadi. Endi o'zimiz 5 ni qilamiz, 6 ni qilamiz yoki 4 ni qilamiz, xalq qilsak bo'ldi. 5 ta deb turlar, ha. Andan keyin ostiga ostiga mayaga şunu bir ramka olmaydı, ha? Yani bu ramkanın içinde yeni bir küçük ramka oldu. Bu ramka mao dairde. Endi biz mayaga kunukdan 4 ni o'rinlashtiramiz. Bu yerga kun 4 ni o'rashtiramiz. Tushundingizmi? Yana ustikisi boshpaq, bu asos cho'ng turlar bo'ldi. Cho'ng turlar bo'ldi. Mushning ichida ashning munosib bo'lgan mazmunlar chiqadi. Endi mal sol tarafga yana o'ng tarafga kun bosgandan keyin yana mush kunga munosib mazmunlar mayada ko'rindi. Tushunish bo'ldimi? Unda bo'lsa mushbatni ishlaymiz. Ammo dersimizin jarayoni sal uzunroq vaqt bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun diqqat qilib o'tiringlar. Unda bo'lsa avval biz umumiy ijtimoiyligi qurilmasi umumiy shaklda bir yozib oldik. Nima qilyapmizga? Meta bu yer bo'ldi. Endi buni ismi yani torbatniki temisi, ha? Ne olsun? Onda olsa biz diyavidin payını bütünle diyavi kurumuz bayda işlemiz bu betni. Birinci kademde maya qara, ha? Yani ma kökranlık 1, ma qırranlık 1, ma asıdaki külren renlik 1 cami diyavidin 3'ünü uğurlaştırılmış. Şunuz mu? Birinci kademde diyavidin 3'ünü uğurlaştırılmış. Buni yezib bo'ldik. Yezib bo'lgandan keyin buni avval saqlab o'tla. Mushu üstel yüzge diyayo alıncanı bir model qilgan mashaga. UTF-8 şekilde index HTML oladi, ha? Endi biz CSS ni mushning o'ziga ma'lumga yetmasak bo'laverdi, lekin
CSS yazgan mazmunimiz 5 jiq shunda bo'lganligi uchun eng yaxshisi uni ayirmay ulab beriladi. Shunda bo'lsa-mi? Shunda bo'lsa. Linux, rel, buningki qiymati style sheet. Hamda buningki tipi text CSS, href CSS adresi. Alamcan degan CSS viyet bo'lsin. Ondan olsa bunu matak iç koydu. Hamda biz programı ko'zini bir necha yapmayaga. Bunu saqlaymiz. Mashina ichiga, ha? Bu YouTube şekilde Alimjon CSS şekilde. Bundan olsa biz yerisini basib qo'ydik. Nima tutib turaversin, avvaldan biz CSS yozamiz. Xo'sh, hamda avval bo'ldi boshlaymiz, ha? Bo'ldi-ki. Taylik rengi qop-qora bo'lsin. Her taraf aralığı, yani mazmun bilan torbatniki qirg'oqning her taraf aralığı 0 piksel bo'lsin. 0 bo'lsin, 0 bo'ldi. Endi buni boson qilib o'tdik. Endi biz navbatdagi torbatimizni 20 chiqib o'tmoq kerak edi. Buni ijroq ko'rib boqaylik. Mana chiqdimi bu? Mana chiqdi, ha? Men asli ma'nosida men jinshanni bilmayman bu odamning kishini qo'ysa. Xo'sh, endi qolgan narsani CSS yozib beriladi. Bu yerda ustida bir diyoyi bor, o'rtada bir diyoyi bor, ostida bir diyoyi bor. Biz usti degandan boshlaymiz. Buningki kengligi 100%. Egizligi 20%. 20%, ha? Yoki bo'lsa 15%. Taylik rengi. Fotoğrafın içi işleyecek bunu. Fotoğrafını nereden tanılayımız? Şu an olma. Bunağa üst kısmıga. Mesela bolsun, ha? Mana küçük oldu. Mana çalıp verdik. Saqlab oldik. Endi torbatni ichib boqayli. Shu chiqdimi? Chiqmadi, mazmun bo'lmoqli uchun. Bu % bo'yicha belgilab bergan. Buning egizligini yenilam 150 piksel qilib o'tay, ha? Nega chiqdimi bu? Xo'sh, 150 emas, balki 120 bo'lsin. Rangini boshqacha tanashay. Sal su qilib turadi, qiyinroq bo'lsin. Nima bo'ldimi? Endi asta qop-qora. Bu yerga diyovidin birini qo'yamiz. Turibmizmi, o'tira? Xo'sh. Endi bu yerga o'tiradigan diyovidniki kengligi 100%. Ben A5 M5 bütün çıkıyor, ha? Egizligi 500 piksel. O'ttirsin rengi qop-qora bo'laversin. Biz mana yozib boqla, ha? Unum ko'rish uchun. Chiqdimi yerga? Xo'sh. Ma üstümü 100 olsun. Ama astı. Hem görüp bak orada. Ne oldu? Yani astı kısmını tanıştırdı. Bu oturduk maya kapkara buluyorsun. Yargımızda otursuğa başka resim verem de yok.
Ya resmini bu yerga ma alday yoludi. Astı olgan be. Astı. Kanligi 100%. Egizligi 50 yoki buni 80 piksel ha. Qaylik arq ko'rinishi. Bu resim deganning ichida men ikki foydasi bor. Birsi mavo. Birsi mavo. Mana baqamdoq. Bu resim JPG resim ha. Main chiziq BG ya'ni mushu osti deganniki osti qismi mayaga resim tayyor qilib berildi. Avval muhabbatni saqlab buni yengillatdi. Mana chiqdimi? Ana bu resimning tagtiga arq ko'rinishi. Mana ostidagi qismiga ha. Bevosita rang olsangiz, rang ismiyasini bo'laverdi. Tushunadingmi? Lekin resim qolsangiz URL siziq tanaq echib, yepib buning ichiga resim degan modelingizdagi main siziq bij cheki JPG shunaqa. Men chiqdimmi ava? Xo'sh. Xo'sh. Endi men o'rta qismini ishlaydi. Avval ustidan keldi. Ustidan keldi. Üst qismiga diğerlerinin birini elib, bununki ID'si. Bunun ID'si. Avval mavi plan qaroldi, ha. Bu cho'ng bir diğerinin içinde oldu. Lekin bir cho'ng bir diğeri emniyet ko'rinmaydi. Tushunadingmi? Bu tizimizgan diğerinin içinde bo'lib ketdi. Shunaqa. Bunun ichiga UL yine UL oxirlashtirdik. Hamda L yana L xo'sh L'dan 4 5 ne? 1 2 3 4 5 Bunu saqlab oldik. Endi men usti deganni ostiga ha, men yozib berdi. Buni ostiga yozib berdi. Tizimlik deganninki kanligi 800 piksel chiqdi. Egizligi 90 piksel chiqdi. Bununki chiziqning rangi obunasi hech qaysi biz uni bir qilmay turibdi hozircha. Text algin buni o'rni center o'tirsin. Avval mana men mana bir qilmay o'tay. Bu tizim degan diyoga taktika rang berib qo'yishimiz sabab nima degan vaqtda? Ay 100%lik kangri ustidan diyoninki 30 kelamdi yoki bataka qo'yamdi. Mana tizimlik degan diyoyi. Birta keldi-ku. Unda bo'lsa, ustidan diyoga center yesbiray. Bu o'tib keldimi? Kelmadi. Unda bo'lsa HTMLga. Bodini ostiga, ha? Center yezib, men bodini ustiga ham center oxlash kerak. Endi keldimi? Endi ta'sir qilmadi. Unda bo'lsa men center nima mayal ichiga deb taqatlamay ustidan diagonal ishigim tizimlik shuga. Buni ichiga yezib beramaylik. Endi keldimi? Endi keldi.
Muşu üstü degan diyaviniki ichidagi ma tizimi degan ma ko'lrang diyavi mana o'ttirsa kelsin ma. O'ttirsa kelsin. Endi muşu üstü deganki mayada. Egiziga 110 ga mana egiziga. Yana buniki linyan egiziga 110. Qıpasam bu vaqtda o'tirga keldimi kamil ish mazmuniki o'rin to'g'ri kelib qoldi. Bu vaqtda buniki ichidan yani mercan top yani üst arlıqdan haddan ama o içindeki üst arlıqdan 10 piksel başa parayım. Hoş 10 piksel bek köp yıkıptı ondan 5 piksel. Hoş ondan olsa hemen üstü şu an diğer ben sizinle beraber olmasa. Sizinki mercan top bu ne 10 piksel. Adım mau sizinki 190 ma üstü yanındaki mau kelden yana egiziga 110 aralıqda 20 farklı 2 bölsek onu bulandı. Hoş. Hem bu yerda üstüne bu aralıq chiqib qoldi shuna qo'y. Tizimniki. Badning üstüne bu aralıq bu chiqib qoldi. Bu ne? Mana bosini qilib, mana qayta shoshni qilay, ya. Mana üstü aralıq nima chiqib qoldi degan vaqtda men patmoqni chiqib qoldi. Endi biz mana tizimniki linni avval o'rashayapmiz. Tizimniki yo'lniki ishkarligi 0 piksel bo'lsin, ha? Hamda yana tizimning ichidagi yo'lniki liniki har bir liniki changligi 8 bo'lsa, 5 bo'lsa 100 piksel qilib turiladi. Her bir liniki egiziga 50 tutsun. Yine her bir liniki qayli rengi mana bu tutsun. Yine her bir liniki matikli bu yok olsun. Yine her bir liniki Fıladım leleş altını onu kıpırayım. Ben matana yıpladım. Ben fılat bunu ertleydi ha. Ben çıktım ayağa. Bunda olsa bir yerde üstü bir mesele vardır. Üstüdeki mesele. Benim küçüğüyle bu ayağa yemek iç bakalım. Bu vaktiyen çıkmadık üstüden. Hoş. Onda olsa. Oturdu ki. Oturadigan egizgini 700 qilib bakay. Hoş, bu vaqt bu asla kengayib ketdi. Endi bodiniki margin 0. Piksel yetib beray. Bu 0. Unda üstü deganiki üstü deganiki margin top aralığını 0 qilib beray. O'yin bo'ldimi? Bo'lmadi. Unda bo'lsa 20 qilib faqat past tushamikan. Past tushdi. Minus 20. Üstü ketdi qo'y. Unda bo'lsa minus 10. Minus 15. Bo'ldimi? Endi men qolgan qismni o'rlashtirdim. Navbatdagi men tizim degandan keyin o'rnini
Margin top nima 20 qishliq bir bag'aya. Bu vaqtda yana ustiga kelib qoldi. Biz bu qismlarni endi o'zimiz bevosita konsertlar o'ttirib keldi. O'ttirib keldi. Ana bu yerdagi masala, tizimlik, ko'llarga yashog'i. Ko'llar bo'lgan diyavininki rangini, bu turtson ostidagi har bir leg'o mava. Har bir leninki o'rinsiz olmaydi endi. Unda olsa, mana qadam o'tayin, ha. Qadam top 30 tekstil. Ne buldum ha? Hazır tursunlar, mamaya tursun. Endi men maninki rengini o'tma. Tizimligan moddiyaning rengini o'tma. Bu tizimligan diyagini yesing sebep, bütün diyagini bütün leni o'tirib to'g'rilash, yani o'tirib to'g'rilaydigan bir diyaga bo'lishni iborat. Yani buniki rengi bo'lmasa, o'yin joyida o'zini ishini qilavermaydi. Tushundingizmi? Endi biz tayyorlagan rasmni qaraymiz. Mayada knopka. 147 43. Shuna qo'y o'lchimi. Har bir leninki kengligi 147. Egizligi 43. Bu bir quruq patdi. Mau tizimligi kenligini bilishim uchun yana bunaqa tekstlarga asosan berib qo'yay. Avval kutis bo'lgandan keyin rangni cho'zsak bo'ladi. Tushundingizmi? Maya joyda emas. Dal men mushuni o'rni bilish uchun shuni yozdim mana. Andan keyin mayada har bir leninki. Har bir leninki. Margin right. Qiymatini 5. 5'lik qiray. Men xato bo'lib qoldi, mana bu. Ana bu. Xo'sh. Yana 15. Bundan olsa 10. Oldu mu bu? 11 ha yine. Hani buldu mu? Hoş. Bu yerde yine birinci günlük kayıtsın. Birinci günlük mak kökünden çıkaran da yeşil mi ya akran mı? Mayage. Biz mak tekten evritimiz mayadın. Mak tizim diyene tekten evritme. Aval kökünden çıkıp bakla ya. Background'ninki URL'si ma'nosiz oldu. Yani resimning ichidagi knopka deganning ichidagi knopka 1 ya knopka 2 knopka shunaqa. Knopka 1 PNG. Ma chiqdimi? Xo'sh. Anda olsa buniki border radiusini beradi ya azroq. Beş kırırsak 5 olib keldi. 5 qilib boqayli. Mana. 5 bo'laversin ha. 5 ming bo'ldi ekan. Xo'sh. Endi qilganimiz qaysi degan vaqtda ma tizimlik ma bo'ldimi yoki buni o'rniga ikkinchi numar. Manishli baqamda yo'q. Yoki 3-numaralı knopkani manishli baqamda yo'q. Birinchi bo'laversin ha. Birinchi bo'laversin. Endi har bir tizimlikka, ya'ni har bir liniyasiga biz qancha yozilmaydi. Bosh bet. Bosh bet. Mahsulot. Mulozimat. Texnika.
Texnika. Yine hamkorlik. Maqa chiqish shunaqa. Yani biz buni nega yozamiz? Bodyga. Bodyniki. O'zga font. Family. Yukarı sistem. Endi ma xatni o'rnining joyi chiqmaydi. Tushundingizmi? Xatni o'rnini qanday to'g'rilaymiz? Liningizni qancha qilishimda? Endi nimaga? Line. Ya'ni mazmun yozilib bo'lgan liniyaning egizligini yana 43 pixel qilib berdik. Bu vaqtda o'ttir keldi mana bu. Tushundingizmi? Bu vaqt bu o'tir keldi. Bu yerga xatning rangi bo'ldimi? Ma bo'ldimi hozir? Xo'sh. Bu xatning rangi bo'libdi, ha? Endi nima edi? Mushu tizimniki, yo'lniki, lininki nima hisoblaydi? Hovers va, ha? Tizimniki, yo'lniki, lininki hovers va. Ya'ni mouseni yiqa olgan vaqt o'zgaradigan olti. Biz buni nima beramiz? Faqat ham xatning rangi bilan shu taktidiki, lininki background taktidiki resim olmash bo'lsa bo'ladi. Tushundingizmi? Bayaga. Resimniki knopka. Nima knopka 1.png. Buni ikkinchi numara qilib qo'y, ha? Bo'ldimi? Bo'ldi. Boshqa oq bo'lsinmi? Buning kuchli astiga, ha? Men hoverni aktivashini qo'y. Boshqa vaqtda 3-resim bo'lsin. Bo'ldimi? Bo'ldi. Masalatda, ha? Yani bununki xatmasiz olmaydi. Mouse yig'i olgan vaqtda maqsadlar oq o'zgarsin. Shunday bo'lsinmi? Oq ranglik. Bu yerda mesaj chiqdi, ha? Men arliq may yetmagan. Men resimni bu. May yesim kerak ki. Color. Manu o'zim neta bir qurib yasam o. Patmagan uchun ikki qurish keldi. Color. Oxran. Endi bo'ldimi o? Lekin xatninki rangi oq bir turib ketdi. Mavzuga vaqtdagi rangi. Bundan bo'lsa aktivning rangini o'zgartay. Bu vaqt qizil xatning rangi qizil o'zgarsin. Boshqa vaqt shunami? Mouse niga bo'lgan galat ma qanday rang bo'lsin? Ko'k bo'lsinmi? Ma'ning normal oltin rangi ma ko'k, boshqaniga qora bo'lsin. Shunaqa? Normal oltin rangi kök. Boshqadan keyin qora bo'lsin. Mana qo'llarga lekin sal chiqib qolgan, mana kök bo'lsa. Yoki yeshilmay qolgan, qanaqa yeshil? Bu ne? Maniki bo'ldi qara. Ko'kram. Mana qilay bo'lmasa yani. O'zim normal oltin rangi qani bu? Bu qora bo'laversin.
Qarg'ama, rang ismi nisbasinmi yoki rang kod nisbasin bo'laverdi. Tushundingizmi rangga? Mouse yig'iga bo'lgan oq rang bo'lsin. Mouse yig'iga bo'lgan vaqtda qatnashga siz chiqib bersinmi? Qatnashga siz chiqib bersin. Ya'ni o sizni yundir laydaymiz-ku. Chiqma, chiqmadi. Bunda bo'lsa, buni qaraymiz. Text decoration. Text. Ham chiqdimi? Xo'sh. Mao meniki ekranda o'lcham ko'rindi, lekin to'yinchi ekran o'lcham rang yaxshi chiqmadi hozir. Nima chiqadigan vaqtda hozir qarim endi qoldi Mao. Qarang bo'lgandan keyin animatsiya yaxshiroq. Endi turib qardi oldi shu hozir qarang asos qilib ishlagan kuncha edi. Mao bo'ldi hozir. Lekin boshqa vaqtda men ostida qizilsiz cho'pida bor ekan. Boshqa vaqtda qizilsiz yo'q ketsin. Active'deki text decoration. Bunu yok qilyapti. Ama yo'q edi. Shuni üst qismi bitdimi? Üst qismi bitdi. Endi ishlarimiz o'ttir qismi. Unda bo'lsa, o'ttir qismi mana shumi-da? Buni ishlash uchun cho'ng bir diag olamiz. Kengligi 800 odatda. Ramka bo'lsin, ha? Bunun ichiga diagning ikkisi ketadi. Diagning ikkisi ketadi. Ma o'ng taraf, ma sol taraf bir diag, ma o'ng tarafdan bir diagni olamiz. Mana bu. Tushundingizmi? Endi ma o'ng tarafga diag bo'lsa, o'ng tarafga diag bo'lsa, diag id'si 10 icon bo'lsin, ha? Bu diag icon bo'lsin. Sol taraf diag bo'lsa, frama bo'lsin. Ismi shunday qo'y. Andan keyin buni saqlab oldik. Endi CSS ga bush diag'niki programmamizni yozdilar. O'ttiradigandan keyin ichiga mayagi. Bu ramka degan diag. Ana ramka degan diag'niki kengligi 800. Egiziga man 700 ya. Buni 600 qilib beray. Bunga rang verib qo'yishimiz sabab o'rnini bilish, ha? Saltab rang o'chirtimiz. Tushundingizmi? Buni o'ttirib beramiz CSS'dan. Yo'q, ma HTML. Biz o'ttiradigan ichiga center yozdik. Yana bu yerda center oxirlashtirdik. Buni saqlab olgandan keyin buni yig'insak o'ttirib keldi-ku. Xo'sh. Ma aslini helongshaymiz, ha? Buni egiziga 600. 500 qilib qo'y. 600 bo'laversin bo'lmiz. 500 bo'lsin. Andan keyin bunun ichidagi diaglarniki 550 qilib mana. Bunun 500 bo'lsin. Bunun ichidagi diaglarniki qiymat nima yozamiz. Bunun hech qanaqa bir rol yo'q. Faqatlam
Muşu ramka bilen yok Aykon bilen Fram degan ikki tal diyavini o'ttir to'g'ri bas bo'ldi. Tushundingizmi? Endi Aykon degan diyavi. O'tiribki. Aykonniki. Kanalga 200 150 piksel. Egizligi 500. Masal kichikroq bo'lsin, 450 bo'lsin. Saldir padding so'maniki shunaqa. Buni padding bermasak bo'ladi. Ya padding bermasak bo'lmoqdak. Padding bermasak, ma Aykon bilan ma ramka mana chapib chiqib şu azroq o'tira chiqqani yaxshi, shundami? Şu buni o'zimiz miqdorda 450 qilib berlar. Bununkimi o'rnini bilish uchun tayyor rangini. Buni rangini qo'yib qo'yaylik. Ana bunun yana bunu ostiga mayt framba. Fram degan Aykon Fram degan diyaviniki kanaliga ma 800 da ma 150 bo'lsa 600 qilamda 600 qo'y 600 piksel. Egizligi 450 piksel. Tayyor rangi sos şu olsun avram. Yani bu yerde bir mesele vardır. Hazır bunu biz yezip bedeni yanılan vakitte ma iştal diyavi ma diyavi bir mayaga bir maya chiqib oldi. Bunun sebebi nima? Biz mayaga flop yani leylashgan qimmat bermagan. O'ntaratni tuzib chiqsin ha. Buni saqlab otdim. Endi ko'rib boqing. Maya chiqdimi va? Maya chiqibdi. Endi buniki tanishadigan jarayonlarni, ya'ni buniki sirtqi yordam berilgan. Ma ramka va pedamir qo'ydi. Pedamasini 15 eslab qo'ying. Bo'lmadi ma'lum. Ramka kengaydi. Ramkaga pedam bermay. Ma u Aykon bilan Framga marjin beray ya. Maya bo'ldi. Endi ma top marjini berib tamayaga. Ma arliq alat men chiqish aniq ma. Shuning uchun buni o'zimiz üst arliqni yanada kengaytib, sol matrab arliqni yanada kengaytib tanchapasak bo'ladi. Aykon deganiki sol taraf arliqni, o'ng taraf arliqni. Margin right ne 10 piksel qo'shib beray. Bu joyda. Unda 20 piksel. Maya chiqdimi? Mayan to'g'rilandimi? Endi üst arliqni astı tashlayman. 200 top marjinimiz var ha. Marjin topni yana 20 piksel ha. Mana bo'ldimi? Manakini. Mayan bo'ldi. Endi mushu navbatga doirni avval men Aykonni ko'rib boqay, men qisman rasmda yelib olgan bayatim. Buning kengligi 116 ekan. Unda bo'lsa, men serxiyani taqlay. Serxiyaning kengligi Aykon shu'g'a. Buning kengligi 150 ta 140 biray. Hani ma'lumotga tanishadimmi ya? Bu yer tanishildi. Endi men asta mayan to'g'rilaymiz ha. Aslını to'g'rilaymiz. Yana va ramka degan cho'ng doirninki egizga 450 ta, unda buni 440 qilitay. Va bu ramka degan men Fram desitman. Aykon. Mana. Tamam, Framni 500 ta, buni 480.
yoki 490. Endi bo'ldimi? Xo'sh. Endi men aslida bir muncha binormal ahvol olmaydi. Buni qanday qilamiz? Buni buni men aslida mana qaytib boqay, ya. Bu vaqtda xizmatga chiqdi. Anda bo'lsa, men sentrni uchib boqay. Yine normal shunaqa. Bundan olsa bu yerga masalani aslında biz qayta yezib berdik. Men aslida bir muncha betni sezgan bir o'rin bo'lib qoldim edi. Bundan olsa eng oldidan ko'rganimiz baştan başlab igizlikni ko'ramiz. Tizimlik. Var bir linki tizimlik bulacağıydı. Bunu manda amal qilish bo'ldi. Mana joy turaversin. Buni mana usulda amal qilish bo'ldi. Mana orliq bo'shliqni. Diqqat, ha? Mana osti shunaqa. Misha shuma. Bununla mercin top berip minus bo'yicha üstü tatbasi bo'lamda. Mercin topni minus 50. Teklik bakla. Tatıldı mı? Bundan olsa minus 150. Tatıldı mı? Bundan olsa 250. Tüketti. 230. 200. Bundan olsa 210. Endi bo'ldimi? Xo'sh, endi men osti qismi mayadi, ha? Batning osti. Emniyatda bat degan mo'shi usti bo'ladi. Mayada mo'shi usti bo'ladi. Bir muncha bekayin sepamizmi? Bu ne? Ma bodiga margin bottom deb elib minus 50. Tekrar buna tatbik bakayım. Bu vaqtda ma'lum küçük ek bo'lmadi. Undan olsa top bu vaqtda üstü asla çıkıp oldu. Mana to'raversin. Buni yozmaydi bo'ldi. Bu asti deganga margin bottom deb qilib 0 degan yozib qo'yay. Bu vaqtda men ochmaydi. 0 80. Yine bo'lmadi. Minus 100. Yine bo'lmadi. Bunda olsa diğerini bir ko'ray, ya. Ben üçür bakayım. Bu vaqtda mesela bu yerda emaskan, mush masalani hal qilish uchun bunday qilishimiz kerak. Bu masalani qilish uchun diğerini başlab ko'rishimiz kerak. Men aralashma boshqani ujutay. Mayda hazır. Sizde. En mutluluğu mavi kesip bakacağım. Yani bir yana meselesi bu. Ondan olsa ben CSS'den asıldı başlayıp şu diye başlamaya kesip ettim. Bu vakit şu Maya mana çıkıp oldu. Astı ramka.
Ama aslında bo'ldi buniki o'shani motor ko'rishmay o'xshaydi ama ha. Bundan olsa men qo'limni tutib qo'yay hozir. Tutib olgan bo'lsa, o'tirdiki, ma'vo ramkini biz qanaqa qilmaymiz hozir. Ma ramkini biz bir ramka holatda biz sizib chiqamiz. Mana o'zini, ha. Buni o'zi nimada? Ramka degan o'ttiradigan shuga. O'ttiradigandan keyin tayyorlangan elatimiz. Buni o'rniga bordersi bir piksel siziq solid rangi mana bo'lsin. Bu maya chiqdi. O'ttira. Buni men boshqa yezman. Ramka. Maya keldi. Ana buni tashdan eladi. Bu maya chiqdi. Endi buni ikki bordersini beraman. Border radiusini 10 piksel. Yine üstüne aslında al taşısın mavi. Şuna basma. Ramka deganninki ramka deganninki mercan top aralığını 15 piksel. Mercan bottom aralığını bu 15 piksel. Üstüne astarlı taşıdı mı? Astarlı taşıdı mı? Taşımadı. Astarlı taşımaya kıp kalsa. Astarlı taşımaya kıp kalsam astı degenninki top aralığını tanışıp yasak oldu. Ondan sonra bunu 240 bakılı. Bundan olsa 190. Yani buldun mu o? Buldum. Yine mayada. Mao sol taraftaki frama ha? Framını muhakkak tanıştırdı. Framının ki taglik rengi. Bol musun? Ramkasının rengi. Nerede olsun? Yine border radius sözü okşa 10 piksel olsun ha. Bomba bulma. Yani muşinçiye fren nasıl buldu? Yine on taraftaki mavi ramka. Bu aykın gelen şu. Bunu mu ters rengini almayız. Borders 1 piksel, solid sık. Mesela olsun. Hem de border radiusunu 10 piksel koydu. Hem de o şaşırdı. Mam çıktı mı? Anam kim? Bir yere. Biz tayyor olgan 4 tane resim var ha? 4 tane resim var. Bu 4 tane resimni bu kıstırmız. Diğeri kıstırmayız ha? Diğeri bebas kıstırmayız. Diğeri lin alımız. Müşşuğa aykon. Aykonun içine. Yo öyle. Lin tök köpetimiz. 1, 2, 3, 4. Hem de bununki programımız içip icon Mayga icon deganning ichidagi URL'niki haddinisi 0 piksel bo'lib tursin. Qilib qo'ygan yerdan şeyimiz. Tanishida shu bo'lsa, ha? Hamda iconning ichidagi URL'ning ichidagi linki kengligi ma resimninki kengligi 116 116 mi? Bundan olsa
kengligi 116 piksel. Egizligi 116 piksel. Bo'lsin. Buningki taktiga. URL. Bu resimdeki ikonun içindeki ikon 1 sizik 1 GB'ye. Tuttuğumda ben bunda bolsun. Maya şimdi buna bir mesele vardır. Ben lig bir olsam bütün lig hem oşa bir geldi. Şunu olamdı. Şuna olacak mı? Ondan o zaman lige isim koyalım ben. Bu ID tam 1. Mavi ID tam 2. Mavi ID tam 3. Mavi ID tam 4. Bevasita mashaga ING'ni foydalanib bevosita qisib bersak bo'laverdi, lekin bizning qilganimiz mouseni asli bir xil, mouseni yig'ib bir xil o'zgargan qilmoqchi. Tushundingizmi? Endi ikonidagi yo'llanishga linki bunun ichidagi yo'llanishga siq 1. Ama qurbaz 1. Buningkiga Mavran bir kurtuldu. Maya çıkmadı mı birincisi? Bu vaqtda ayaga bir siziq bilinib ketdi. Ondan olsa. Buni biz qanaqa qilishimiz kerak? Buni biz bunday qilishimiz kerak. Men uchiryaptim, ha? Mayni uchiryaptim. Lekin birisi qoldimi? Ha. Lekin birisi qoldi. Ma icon 1 bo'lsin. Bir, 2, 3, 4. Icon 1, icon 2, icon 3, icon 4. Bundan olsa ma aslanqa. Ma qiymat men 3 yurdim. 3 da turmuş li icon 1 g'ima va. Icon 1 degan liniki. Taylik rangini sarı qilib o'ting. Maya chiqdimi? Lekin mayada mana bir masala bor hozir. Bulat yo'q. Anamdaki bunun kengligi. Kengligini 10 qilib boqay. Bu vaqtda kichik chiqib qoldi-ku. 116. Qolganni bunun masalasini hozir tekshiramiz. Bunun masalasini hozir tekshiramiz. Avval bir lam diyavi o'lcham chiqib kelsin. Ramka va diyavi boshdan oxirlashdi. Ramkaning ichida mal mazmun yetib turdi. Mal mazmunni. Ma icon degan diyavi mayda bor buningki ma qiymatni. Buningki yo'lning ichidagi icon 1 mayan ma qilib turibdi, ha? Ma qilib turibdi. Ana bo'ldimi bu? Ana bo'ldimi? Xo'sh. Andan keyin mushu icon deganning ichiga center. Bol bunu yazmay bo'lmasa. Mushu har bir liniki marjinsini
5 piksel böyle bakayım. Maya çıktı. Genelde ağırlık var. Margin right. 10 tarafı görünüş ne ya? 15 piksel. Paket iş gitti. 10 piksel. Oldu mu? 12 piksel ha? Hani buldum mu o? Lekin ayrı bir sızık olmaydı. Bu sızık ne sızık? Nazma ikonun içindeki mal beni 3'ü toymadı. Demek bu liğ münasek sızık yani. Şuna koy. Bunda olsa liğ münasek sızık olsa ha? 10 taraf Allah'ın 3'ü ötey. Bu vakit sızık ayağa çıkmadı. Sızık ayağa çıkmadı. Hem de ki bununki peddansı. Ben peddansın. Peddan top nima 0. Keşke koyutay. Bu limaya joyda. Hem de mav icon degan diğerini içi qaramsak, bunun peddansını en beremeyegan. Ma diğerini içiga peddan qarlıqni biz başka ilk buluşmamız. Bunun o'rnini sol tarafga sal tanıştırıp bakayım. En aldığına resim kutaya bunaqa. Yani ikonun içindeki, yo'lun içindeki linki mayga resim kusturmay qo'y. Yuborilsa. Resimning ichidagi, ikonning ichidagi ikon 1 tik PNG. Mayga keldim bu. Xo'sh. Bunda olsa. Bunda olsa. Bununki ma border radiusini büyüteyim. Border radius 20 piksel. Bunda 25. Border radius 25. Aa. 20. Buna 18 tam bulken ha? 18. 15. Buldu. Şimdi Manuel bunu 5 kışın bana böyle bakayım. Maşa böyle bunu. Bunda olsa yine 10 piksel. 12 piksel misin? İşket 13 çıksam. 11. Ma buldum ha? Hoş ma buldu hem de. Anondan keyin bu yerga biz ma bir talli shunaqa icon birniki. Icon birniki bir tallisi. Hani buniki hover olmayadi. Yana icon birniki ichidagi yo'lning ichidagi lining hoversi. Bunaqa hech qanday bilan qilmaydan resimni berib boqdi. Icon bir dishki ha. Çıktı meniki Bayat Demir yazgan resim dal mushina eslashu. Tushundingmi? Buna olsa aslan qismini ishlab boqinglar. Mayada bir izohat qistirdik eng yaxshisi ha. Ma icon 1 mayada icon 1 mayada. Mouse esa izohat qistirgan vaqtda mana yana to'g'ri kelib keyiniga mana uzsiz bor. Bu bo'lsa
Mani köçürüp aldım. Ey çapladım. Endi bu aykonesini mayada maykeçe köçürüp. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Bunda olsun ben aldım ha. Hiç kana çıkmay. Mayada başlap. Ma ikincisine koy. İki. İki. Ma üç. Ma şoma arlık taşa koydum ayagi. Ma dört. Balson kılıyorduk. Ananın için ma ihtimal qarayacağım olsa bu yerdə. Aykon 1. Mayadan başlamayla axırlaşdırma. 300 oq. 1, 2, 3, 4. Bunun üstünü qoyuyorlar. Ma 1. Ma 2. Ma 3. Ma 4. Hem de bunu görüp bakalım. Hemimiz oxşar aykon çıktı mayada. Lekin bu yerdə hemimiz oxşar aykon çıktı. Lekin bunun içindeki diğer üye olmaydı ha. Masiyesizse. Bizim aykonun içindeki diğerinin ilgisi yukarıdaki. Aykonun içindeki yakını bu aykon. UL. Avvalma HTML bir kere. Bu aykon bağlanık aykonun ilgisi her bir aykonun ki şu bir diğer vermeden kişi alatlan biri yürek olmuşsa. Bu ne? Buna ilgizgini çürüttüm. Manizmi çürüttüm. Manizmi çürüttüm. Manım çürüttüm. Anlıkın fıratını binbek yapayım. Bu yagi. Yani flat bir kemer olmuşsa. Bundan sonra bunun yenilenmesi hazır. 1, 2, 3, 4. Manimiz bundan böyle. En asası. Aykonun maşadan başlayıp maşa geçme. Bunu kesip aldık. Mansaklı öteyim. Aykon yok mu edemde? Bunu mansaklı aldım. Yeni bir CSS koy. Bunu ben müşteri torbadan yeni koy. Aykon çık CSS seviyesi koydum. Şimdi kalan yasak buldu. Hem de HTML yüzüge üstüge. Man yeniden köpeğe bastırgan. Bunun aykonu bir koy. Bu vakta çıkdım abi. Şunu da ayrım sizi işletti demek ki. Mavi normal yüz ışıklı versiyon ama aykon degen CSS ne? Bunu hemen 3'ü ötep kaydedin yazdım. Aykon degen CSS'in 3'ü kaydedin yazdım. Anladın ki ben on taraftaki aykon degen diğerinin kaydedin yazdım. Kaydedin işleyin. Aykon 1 Maya gerekçe. Amdiyana. Tamam açtım. Aykon. Bu ne? Diğer ID tam. Aykon dep bir diğerinci eliteyim hani. Zaten takım kolay oldu.
Bunun CSS'ni maşayga qarab o'tirib ham yozamiz. Icon degandan keyin kengligi 100 yo'q. Bu diagonal kengligi 140 piksel. Egiziga mana boshqa diagonal egizi qanchalikda? Yandiki Framniki. Gözəl shunaqa. Egiziga 450 piksel. Yana buniki rengi mana holatda. Bordersi 1 piksel solid siziqning rangi mana bo'lsin. Border radius 10 piksel. Hamma qaraymiz. Maya chiqdi. Buni float beramiz mayaga. Bu maya chiqdi. Shunaqa. Andan keyin ma ramka degan joyga qarab baqilay, ha? Buniki margin top 15 mikan? Bundan bizmi maniki margin topni 15 piksel. Yana margin rightni 15 piksel qo'yiblar. Bu vaqt maya bo'ldimi? Azroq arliq masala bor edi. Bundan bo'lsa topni 20 qilib deyman ekan. Bo'ldi. Xo'sh. Buniki mana left arliqni. Margin leftni 10 piksel. Ana bo'ldimi bu? Mana margin right'imiz 20 qo'yay, ha? 18 bo'lsin. Xo'sh. Endi men arliqda li olmaydi. Bu mushli shu. Shunami? Mushli shu. Endi meni yozgan faqatlam shu. Icon degan cho'ng bir icon. Tushundingizmi? Icon degan cho'ng yo'g'on bir icon shu. 1 2 3 4 ma 4 3 2 Ana astiga Yaga Icon 1'ninki UL Icon 1'ninki UL C Heading'si 0 piksel. Yana Icon 1'ninki UL'ninki li Yanligi 1.6 piksel. Egizligimi 1.6 piksel. Background. Mana bo'lsin. Hozir buni o'rnini bilmoqchimiz. Bu vaqtma chiqdimi? Chiqmadi. Icon 1'ninki UL'ninki ichidagi li. Icon 1'ninki UL'ning ichidagi li may chiqmadi. Icon 1 UL'ning ichidagi xatolik yo'qda? Endi mayadiki mana narsalarni. Buni float bermaymiz, float bersak yana chiqib oldi. Mana bo'ldimi? Bunda bo'lsa buningki men taksi rangini URLda resim qilib beriladi. Resimning ichidagi iconning ichidagi icon 1 chekit png. Mana chiqdimi? Xo'sh. Endi
Bununki hoversi var. Icon birinchi yo'nalishga liniki hoversi. Background URL. Resimning ichidagi iconning ichidagi icon 1'da 2. Chekit PNG degan icon resim shu. O'zgardimi? Unda bo'lsa. Biz yana CSS'ni chiqarsak bo'ladi-ku, boshqasi karimiz yo'q, shunday qo'y. Men CSS'ni ko'paytirib beray, mayadim. Mana birinchisi. 2 3 4 Mau mayad-makiyaj 1. Mayad-makiyaj 2. Bunda 1 2 3 qimmat bor ekan. Mana uchinchisi. Rasmni mana o'rlashib qo'yganiga qisqaroq bo'ldi, ha? Mana chiqdimi? Men Fatmani hisoblamoqchi chiqdimi mana bu? Xabar qilsa tanishib beramiz. Endi resmni almashib o'tla. Resmni almashib o'tla. Mana birinchisiga 1 1 deb shunday qo'y, ikkinchisiga 2 1da 2 2 shunday qo'y. Mana 3 1da 3 2. Managa 4 1da 4 2. O'tma. Qarasangiz masala bor. Sirtida qo'pollar masala bormi? Unda bo'lsa her bir liga border radius belirtili, ha? Mayaga. Bayatın 18 15 piksel kıtladım. Maşına ben sen buldum border radiusunu. İkincisinin kelliğinin ikincisi. Hem düzeltme bak ya. Aslan bir ötey. Mana bir ötey. Boş. Hem de mayanın özüne. Çoğalt verdi. Aldılar mı o ramka diyen çoğun bir ramkını bunu çoğaltlı, ha? Bunun siyasiz manada. Ramka diyen igizligini 550'lik. Hem de ma fram yakım astı. Mana yok opsiyonu ki, ha? Ma ramka diyen az qilib turgan o. Ramka diyen ne? 550 olsa 580. Bundan olsa ama 580 bo'ldi, ha? Ma on taraf mayadan ağırlık qaran, maya qaran, ha? 580 bo'ldi. Yani mayada icon'u o'zgartimiz. Icon degan CSS'ni. Mayadan. Icon 1, icon 2, icon 3 qazan emas, belki icon degan lam. Mush icon degan o'zininkini 560. Bundan olsa 540. Optima. Endi mana o'zini. Mana yandagi fram degani 540. Bo'ldimi? Xo'sh. Endi men osti qismini ozroq tanishib berlay. Osti degani -90 degani -120. Yakınsa 100. Mana bo'lsin. Endi bo'ldimi? Bo'ldimi, qurilma? Endi ichiga ayfram sizlar.
ayfram yez o'ltamay tagiga yez qo'ygan bo'lgandan keyin shuni ishlatdi, ha. Ayfram no yazımda mı onu? Mane küçürdüm. Küçük olgandan keyin ayfram deb buni shu nimte Mariyaning ismi. Fram shunaqa. Mao diyavidan Fram degan diyaviga mayaga tashlaymiz. Bunga Po'rzak izoh qilib qo'y, ayfram bo'lgandan keyin. Ayframniki changligi 100% egizligi 100% qilsak chiqmasligi mumkin. Shunga ma'lumot qarab boqay, framning egizligi 540 shunaqa. Buniki egizligini 520 qilib qo'yay. Xo'sh. Unda bo'lsa men framning ichida qo'shbashlarni tanishtiraymi, ama ba'zi qo'shbashlari Uyg'urcha, inglizcha o'qibdi. Bu hozir Deskin ko'z tutgan ayfram bo'lsin. Tushundingizmi? Hamda buning o'rni yana uzoq pastga tushirdi. 540. Bo'ldimi? Hamda ayframniki yuziga mayaga. Border. Radius. Bunu pes qilib bu vaqt mana chiqdimi? Mana o'zgarish kirizamidi? Mana chiqmadi. Unda o'z buni emas, tezlik yuz beray. Framdan ostiga. Yo'q, ostiga. Mana o'zi ayframga hech qanday binas olmaylam oldiga. Ay fram deb elevattoq. Hamda har qanday framniki ash qiymat o'zgartizdi. Bolin asayız koyar. Orada radyos. Yeni çıkmadı ya. Bununki nimesinde HTML'ninki üstüge mayaga. Mayaga. Ayframninki. Border. Radius 15 piksel. Mana chiqdi. Masal cho'ng ketib qoldi, ha. Naz 13 10 bo'ldi. Buni egizligi kamligini tashkil. Ayframniki egizligi 540. Hozircha bu keskin ko'z tutsin. Ana mashina ichida biz xohlaganini bossak ayfram ulna qilmoq shunaqa.
Hamkorlik degani bossak. Mayadın. Hamkorlik degani bosgandan keyin ayfram ulan qilmoqchi. Mayada bunda bir misol bo'ldi, ha? Ulanmanki. Yezkat ulanmanisi. Ay bo'shliq tarjitdan ayfram ismi. Salim ekan, ha? Buni Alimjon o'zgartirib qo'ydilar. Ayfram ismi. Alimjon. Qirifdan bu sevgi ko'rsatsin. Hamkorlik deganda. Endi axirlashish. Am texnika deganda bunda iftikim ko'rsatsin. Nasa mana qaranglar, ha? Mana mashqning farqi bor hozir. Mana bostoq. Mana bostoq hozir shuna buni faqatlamoq xatlar ulandi shunaqa. Kuni o'zi ulanmadi. Mayda men kuni o'zi ulab bermoqchi. Mana qarang. Farqi olmaydi. Ma birsi ma kuni o'zi ulanmaydi. Lekin kuni ichidagi xat ulandi. Kuni ko'chasi olmaydi. Ma endi birsi xat chekamsiz kuni ustiga mouse kaslam ulandi. Tushundingizmi? İkisininki mana farqi bor, ha? Buniki programmasi birimi shu. Birisini liniya ayni ichiga ilibsiz. Tushundingizmi? Musha ilibsangiz bu vaqtda ma chiqadi. Yeni birisi bo'lsa, liniya ichiga ayni ilibsangiz faqat xatlar olindi. Lekin musha liniyami mazmun deb turib ayni ichiga ilversangiz ham evvel oxirlashtirsangiz bu vaqtda li ya'ni kuni o'zi ne yapacaksınız xat çekemsiz yoki strateji çekemsiz bu vaqtda o bir mustaqil bo'lgan bir o'zalik xizmat qilgan bir kuni bo'ldi mana bu. Lekin menda mana kuni bo'lgan bilan bu xizmat qilmaydi. Cho'qim xatni o'zi xizmat qildi. Tushundingizmi? Tarafam aka? Xo'sh. Unda bo'lsa, men hozirgi mavzuni yig'ib qilgan, ma'lum rang o'zgargan ma'ni o'zini ishlab beringlar.